Assalomu alaykum. 24:01 mana. Motori sog'or. Родной. Коленка lari butun, отсек lari butun, mana kapotlari. Bitta мойка qilib yuborish kerak. O'ris yigitniki bu. Bir qo'l mashina mana. Родной karpaklari ham, ichlari ham вообще antikvar qilib qo'yibdilar. Shedevr ekan mana. Qo'lbola qilib taxtadan yasatgan ekanlar, o'zlari shunaqa sexlari bor ekan. O'ris yigitniki bu. Mana eshiklar yopilishi, mana родной to'rtta baloni zo'r ekan. Mana bagaji usta bolaniki o'zi, mana shumkalar qilingan, butun. Obunachilar, mana 24:01 egasidan. Mana saloni. Ishqibozchilikka haydaysiz buni Cadillac. SSR Cadillac'i bo'ladi. Otaxonlar ko'rishayotgan bo'lsa, bilishadi bu mashinani. Mana. Hammasi родной turibdi, запчасть lari ham. Главный коленка si butun. Mana bu yerga qaraladi-ku Volgada коленка. Tirsagi butun. Облицовка lari ham никель, родной turibdi mana. Bir qo'l mashina. 2000 so'rayaptilar. Arzimagan 24 million ekan. Oy, dehqon akalarim. Yo'q, ishqibozlar, olib qo'yinglar mana. Shuni qarang, bunaqalari kam qolgan, bozorga chiqmagan mashina, bir qo'l mashina.